Assalomu alaykum, aka ukalar, Chorvoq afsonachilari. 2026-yil 5 may sanasiga sotiladigan bo'g'oz g'o'najilarimiz. Birinchi tug'ishga bu novvos uchun yurgan ekan, gumon ekan. Hali kuragi yo'q, o'zak. Sementalga shved gibrid. Bo'ylari 1,30 plyus, 1,35 shunaqa atrofida. Yeb ichishlari, sog'liqlariga garantiya. 100%. To'pon ostida. Ikkinchi sotiladigan bo'g'oz g'o'najimiz. Bu ham hali kuragi yo'q, o'zak. Bu 3 oylik bo'g'oz. Uzuylarigacha bor, garantiya. Hali kurak chiqarmagan. Yeb ichishlari, sog'liqlariga garantiya. 100%. 3 oylik bo'g'ozligiga. Ustilar. Qiziqqanlar bo'lsa, ikkala g'o'najimiz sotiladi. Farg'ona viloyati, Beshariq tumani. Aloqaga chiqarasizlar. Mollar 25 milliondan kami bor. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bor. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda. Qiziqqanlar bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqarasizlar.